Assalomu alaykum do'stlar. VixWise Kids kanaliga doim gudayam yaxshiman. Demak, bugungi videomizda MP3larni va videolarni bir-biri bilan birlashtirishni o'rganamiz ekan. Xo'p, oldin aytib qo'ymoqchiman. Mana YouTube'da kanal ko'rib tursa, mana youtube.com/abdulabdurahimov kirib turgan bo'lsalaring, kanal men kanalimga kirasizlar va bu yerda kirib bo'lganlaringdan keyin shu kanalda playlist bor. Kanal ochiq, mana playlist bor. Playlistga bosayotgan bo'lsangiz, mana PK shaxsiy kompyuterdagi playlistdan bu yerda boshqa narsalarim bor albatta. Mana shu yerga kirib o'zlaringizni softga aloqador, ya'ni shu programmirovaniyaga aloqador hamma savollaringizga javob topasizlar. Windows o'rnatishdan boshlab toki mana hozir ko'rganlaringizdek mayda chuyda narsalarni tushuntirib beryapman. Shular haqida ham bu yerda o'sha YouTubega podpischik to'plash va hokazo. YouTube alohida kanali bor. Yuqorida mana pulli va bесплатный videolar bor u yerda. Bесплатныйlarni shunday ko'rishlaringiz mumkin. Pullilari yopiq kanalda. Hop, endi o'sha videolarimizni va audiolarimizni birlashtirishga kelayotgan bo'lsak, buning uchun demak bizga Format Factory degan programma kerak bo'lar ekan. Mana bu programma. Bu programmani qayta iskech etib qolamiz deganlarga, odatda ko'pincha o'sha Windows o'rnatish va hokazo qilish haqida programmalarda aytayotgan bo'lsam, qayerdan yuklab olamiz degan savol berishadi. Buning uchun buni ham yo'lini qildim. Mana Telegramda kanalimiz bor, mana t.me/progustxyzkeys. Buni ssilkada qoldiraman video izohida. Shu yerga kirib o'sha o'zlaringizga kerakli programmalarni bemalol yuklab olishingiz mumkin. Bu yerda Windows 10 ham bor, Windows 7, Windowsning qisqasi sizga kerak bo'lishi mumkin bo'lgan juda ko'plab programmalar bor. Shunchaki gruppaga kirib, mana lupachaga bosasiz va o'sha o'zingizga kerakli programmani yozasiz. Masalan, biz Format Factory degan programmadan foydalanamiz. Mana ko'rib turganingizdek chiqib keldi. Qanday foydalanish, qo'llanma va hokazolar bor. Shunchaki mana bu pastga berilgan strelkaga bosib turib kompyuteringizga skechat qilib olasiz va o'rnatasiz. Bu yerda qanday o'rnatish haqida demak qo'llanma berilgan ekan. Endi bularga ortiqcha to'xtalmayman. Bu yerda hozir afsuski bu obnovleniye berish kerak ekan. Biz hozir video bo'lgani uchun obnovleniyani o'tkazib yuboramiz. Cancel qilamiz. Va mana programmamiz ochildi. Endi biz bu yerda deylik, hozirgi videomizni biz MP3ga birlashtirmoqchimiz, lekin video ham xuddi shunday birlashtiriladi. Tasavvur qiling, mana video kategoriyasi. Bu yerda Abidinit video degani bor mana. Abidinit video shunga bosasiz, agar video birlashtirmoqchi bo'lsangiz va ikkita birlashtirmoqchi bo'lgan videoyingizni tanlashingiz kerak. Shuni dabayt fayl qilamiz-da, ikkita bir xil birlashtirmoqchi bo'lgan videolarimizni ko'rsatamiz. Masalan, Bandicam. Mana mana ikkita videoni birlashtirmoqchi bo'lsam, masalan, birinchi qaysi biri birinchi bo'lish kerak bo'lsa, o'shanisini birinchi tanlayman va orqasidan ikkinchisini tanlayman. Shunday qilib tanlayman. MP3 ham xuddi shunday. Keyin audioga to'xtalaylikmiz. Mana bu yerda xohlasam audioga bosib ham qilishim mumkin yoki bo'lmasa o'sha boshida kirgan joyimda mana bu yerda kategoriyalar berilgan ko'rgan bo'lsalaring, biz hozir video kategoriyasidamiz. Keyin biz audioga o'tishamiz. Mana audioga bosamiz ekanda, mana bu yerda Abidinit audio bor. Yuqorida videoda Abidinit video edi mana. Biz Abidinit audioga bosamiz. Mana ko'rib turganlaringdek, bu yerda boshqa funksiyalar ham bor. Endi bularni o'zlaring qo'shimchalarini ko'rib o'rgan olasizlar. Mana foto, dokument va hokazolar bor. Biz endi hozir audiomizni birlashtirib qo'ya qolaylik. Mana bu yerdan ko'rganlaringiz Abidinit audio shtugini bosamiz. Va o'sha programma audiolar tashlashimiz mumkin. Masalan, bitta-bitta deb qilib tashlashimiz ham mumkin. Yoki bo'lmasa bu yerda o'sha ko'rsatishimiz kerak qayerdaligini. Dabayt fayl qilamiz va o'sha qayerdaligini ko'rsatamiz. Masalan, hozirgilar dokumentida turibdi. Mana ulike bir, mana bu ulike bu birinchi bo'lish kerak. Shuni birinchi tanlayman va orqasidan ikkinchi faylni tanlayman. Dabayt fayl qilaman degani. Video ham xuddi shunday bo'ladi. Endi ulike ikkini tanladim. Открыть qildim. Endi OK tugmasiga bosam, xohlasam bu yerda qo'shimcha nastroykalar bor, vyshchiy kachestvo va hokazo. Mana bu yerda MP3 va hokazo formatlarini tanlashingiz mumkin. MP3 har holda yaxshi qulayroq. Lekin nastroykaga bosib, yuqorida o'tganimdek qo'shimcha nastroykani tanlashingiz mumkin. Yuqori sifatli, o'rta sifatli, past sifatli, men hozir yuqori sifatlida turibman. Shunchaki OK tugmasiga bosaman va bu yerda yana OK tugmasiga bosaman. Bu yerda xohlasangiz 10 ta bo'lay turgan bo'lsa, orqamga ketligida qo'yib ketsangiz, shu 10 ta MP3ni birlashtirib beradi. Faqat birin-ketin to'g'ri tanlashingiz kerak. Birinchisini tanlaysiz, ikkinchisini tanlaysiz. Video ham xuddi shunday. MP3lardek videolar birlashtirish hammasi bir xil. Keyin OK tugmasiga bosamiz. Ko'rib turganingizdek, mana asosiy menyu ochildi. Ikkita faylni birlashtirish. Bu yerda mana start tugmasiga bosamiz va biroz kutib turamiz va birozdan keyin o'sha birlashtirib bo'ladi. Aniqroq juda ham tez birlashtiradi ovozlarni, videolarni biroz kutishingizga to'g'ri keladi. Ko'rib turganingizdek, deyarli bitirib bo'ldi ishini.
bu shunchaki o'sha q bo'lganidan keyin уже bitta signal ham beradi birlashtirib bo'lgandan keyin. Mana bu yerda конечный папка degani bor. Shu конечный папкага bosib turgan bo'lsak, ikkita birlashtirib bo'lgan faylni ko'rsatadi. Hozir mana ko'rib turganingizdek, 30 nechidir foiz, demak o'sha ikkala patrenni birlashtirib bo'ldi. Shu bilan birgalikda hozir agar vaqt yetib turgan bo'lsa, of fayllarda shu yoki ovoz o'sha past yo'lga turgan bo'lsa, ovozni MP3larni ko'tarishni birdan ko'rsatib ketdim. Hatto bu haqda kanalda oldin Goldwave degan programma haqida aytgandim. Mana ko'rib turganingizda tayyor bo'ldim. Mana Vipalina deyapti. Mana 45 sekundda bo'ldim deyapti. Zakret tugmasiga bosamizda, конечный папкага bosamiz. Конечный папкада demak o'sha birlashtirilgan audio bor ekan. Nomiga qarab topib olamiz adashib ketmaslik uchun. Bu yerda nomini o'qiysiz mana. MP3ga ovoz объединенный mana ko'rib turganingiz mana fabrika format объединенный audio deyapti bizniki mana shu bizga mana shu tegishli. Keyin endi format factory'dan chiqib ketamiz va endi Goldwave'ga o'tamiz. Goldwave bo'ladimi yoki format factory bo'ladimi? Yuqorida aytib o'tganimdek kanalga kirib bemalol o'sha Telegram kanaldan yuklab olishlaring mumkin. Windows ham yuqorida aytib o'tganimdek hamma savollaringizga inshaalloh kanaldan javob topasizlar. Video qo'llanmani ham, programmani o'zini ham. Video qo'llanma YouTube'da, programmalar Telegram kanalda. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, o'sha ovozni oldim va endi birlashtirib bo'lganman audiolarni. Endi bu boshqa narsadan ko'rsatyapman hozir. Deylik, MP3ni qilib bo'lgansiz, videoni o'sha MP3ni ovozi past bo'lsa, ovoz qanday ko'tariladi degan savolga javob berib ketyapman. Ya'ni videoni birlashtirish yoki audioni birlashtirish va shu bilan birga ovozni past bo'layotgan bo'lsa ko'tarish. Mana ko'rganingizdek MP3imizni ochib oldik. Goldwave programmasiga shunchaki tashladim men. Goldwave programmasini ochdim va shunchaki shu audioni shunchaki tashlab yubordim. Endi bu yerda effektiga kiraman. Громкость va изменить. Bu yerdan dubl tanlayman. Mana dubl. Okay. 2 marta, 2-3 tur marta shu komandani tanlay turgan bo'lsam, ovoz juda yuqori bo'ladi. Bu grafikada ham ko'rinib turadi. Keyin oxirida shunchaki saqlanib tugmasiga bosaman. Mana ko'rganingizdek grafika o'zgardi va juda baland bo'ldi. Videoda qanday qilamiz deb turgan bo'lsangiz, videoni ovozini qanday ko'taramiz deb turgan bo'lsangiz, avval audio formatga aylantirib olasiz yoki videoni shunday tashlasangiz ham o'zi sraz audiosini ajratib oladi bu programma. Ovozini ko'tarib olganingizdan keyin o'sha video bilan birga birlashtirasiz. O'sha ko'pincha savol berishadi, qanday qilib videoni ovozini ko'tarsam bo'ladi deb. Oldin Goldwave da video ovozini ko'tarib olasiz-da, keyin o'sha video montaj jarayonida video bilan ovozni birlashtirib olasiz. Buni qiyin joyi yo'q. Mana ko'rganlaringizdek, ovoz ancha ko'tarildi. Buni eshitib ham ko'rishimiz mumkin hozir. Bu yerda ovoz pasaytirib qo'yganimni ko'rib turibsizlar, ya'ni o'sha videoni ovozni e'tibor qaytgan bo'lsalaring 19% shuni hisobiga past. Agar men buni ko'taray turgan bo'lsam, demak video juda ko'tarilib ketar ekan. Ovozi juda baland bo'lib ketadi, mana ko'rganingizdek. Hozir biz play qilay turgan bo'lsak, ovoz juda baland. Mana ko'rganingizdek. Endi mana shunchaki save tugmasiga bosay turgan bo'lsam, demak o'sha ovoz saqlanib bo'lar ekan. Bugunchi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim shu edi. Umid qilaman, inshaalloh savollaringizga javob topdilaring. Nasib bo'lsa navbatdagi videolarda ko'rishguncha. Programmalarda yuqori aytib o'tganimdek, Windows programmasi bo'ladi. Bu har qanday kerakli bo'layotgan programmalarni mana YouTube'da Telegram'da kanalimiz bor. Programs Shift minus XYZ case. Shu kanalga kirib, bemalol o'ziga kerak bo'lgan programmalarni yuklab olishingiz mumkin ekan yoki shunchaki mana sabaqachani terib, o'sha har doimgiday qilib kattaroq harflarda ko'rsatyapman. Mana progress shift minuscha xyz keys qilay turgan bo'lsangiz, bizni kanal chiqadi. Shu yerdan o'zlaringiz kerak bo'lgan programmalarni bemalol yuklab olishlaringiz mumkin. Qo'llanmalar YouTube kanalimizda bor. Undan keyin qo'limdan kelsa imkon qadar shu kanalda ham video qo'llanmalarni tashlab ketishga harakat qilaman. Yana yuqorida aytganday umid qilamanki, savollaringizga javob topdilaring. Nasib bo'lsa, inshaalloh navbatdagi videolarda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.